Assalomu alaykum. Ismim Elmurod, Farg'onadanman. Hozir sizlarga Farg'ona haqida qisqagina gapirib bermoqchiman. Bizi Farg'onada oxirgi paytlarda mana misol uchun yo'lni bu chetidan nariga chetiga o'tish uchun taxminan yarim soat yoki bir soat vaqt ketadi. Bu yo'lni kengligi yoki torligi uchun emas. Yo'lda taksistlar yoki yo'nalishga qatnaydigan damaslarning ko'pligidan. Mana misol uchun shunday o'tishni boshlasa, shunday damas keladi-da, yo'nalish bo'yicha ular o'zlariga raqam yopishtirib oladi, masalan 5, 6, 7. Aka 5 kami deydi. Yo, 5 ga emas, yo'lni narigi tomoniga. Cha qo'shib bering, tashab. Ya yo'q-e, aka, yo'lni narigi tomoniga. Shuning orqasidan yarim soat, 1 soat vaqt ketadi. Mana shu vaqtni tejash uchun ularga beradigan savollariga o'zim uchun javoblarni qoliplarini qilib olganman. Mana misol uchun aka 5 kami desa, shuni bemalol turaman-da. Yo, bir 5, 5 yarimlarga kelaverasan uka. Yetib ketadi. Yo, bo'lmasam aka 6 gami desa, xotinlar 6 ga deyildi, sanlar 7, 7 yarimlarga o'tirishga deydi. Yo, bo'lmasam aka 10 gami deydi. Yo, chapga aka. Ha, deydi. Aka 7 mi desa, chichi yetmadi. Shu bo'lsa berib tur. İşte, bitirib qo'yaylik oxirida. Yo, bo'lmasam taksistlar bor, taksi. Aka taksi kerak emasmi? Eshitgansizlar-a? Taksi kerak emasmi? Kerak, bir 2 yo 3 kunga berib tur, ishlarni bitirib olasiz. Bilmayman, siz taksi bilan ketadi. Yoki bitta bilan yuraman deydiganlar bor. Bitta bilan yuraman, shulardan maza qilaman. Shunday kelaman-da, aka qoyil, tabriklayman. Erkak kishi bitta bilan yurish kerak. Haqiqiy erkak ekansiz. Yo, tushunmayapsiz. Uka, bir kişi bilan yuraman deyapman mashinada. Bir kişi. Ha, mashinangizga bir, ha, shuna demaysizmi deb. Shu borsam orqada 3 kishi o'tirgan bo'ladi. Sizlar aytgansiz, biz bilar. Ha, tushinglar, ha, faqat desam nariga uchalasi shopirga qarab, aka tushirib yuboryapti-ku biz. Ha, bu aka tushunmadi. Elmurodjon, men bir kishi siz bilan yuraman deyapman deydi. E, aka, men xotinim bor. Xijolatchilik. Yana bittasi o'sha mashinaga o'tir deydi, orqadagi bitta bola nima deydi? Aka, oldida ketsam bo'ladimi deydi. Shopir aytdi, bir 5000 qo'shib ber, oldida ketasan. Hali bola 5000 berdi. Oldida perivalgacha yugurib keldi. Charchab ketdimi? Bilmayman nima bo'ldi. To'xtatib perivalda nima deydi? Aka, charchab ketdimcha dam olsam bo'ladimi deydi. Bo'laveradi. 2,5 minutini qaytib berib haligi orqada yugurib ketyapti. Yo'mali ki hammalaringiz eshitgansizlar, bizda mana Farg'onada shunaqa Toshkent bormi? Toshkent bormi deb turishadi. Men doim erinmayman, shunday boraman-da, aka assalomu alaykum. O'zbekiston poytaxti qat? Toshkent. Men o'z mashinangizda qatga borasiz? Toshkentga. Ha, Toshkent bor ekanman aka. Ha? O'sha Toshkent borligi uchun shunaqa qilib borib kelib yuribmiz. Va bu gaplarni aytishdan maqsad, aytishdan sabab shu Toshkentga kelib, hozircha faqat taksistlar, mashinalarni ko'rdim. Endi